Ha. Do'stlar, Assalomu alaykum do'stlar, yaxshisizlar, suyuklar. Sizlar uchun maxsus 92lar uchun. Aytolmayman bir gapni, yuragimda tugun bir. Yuragimda tugun bir, birorta bayram shartmi? O'tiraylik bugun bir. Hamma ishni ko'chirib, xayollarni o'chirib, telefonlarni o'chirib, o'tiraylik 92lar bugun bir. Kirlarga gilam to'shab, bir-birimizga qurshab, biz ham odamga o'xshab o'tiraylik bugun bir 92lar. Maydon. Yashang, yashang hofiz. Unutgin tashvishingni, irjaytirma tishingni. Ey, yig'ishtir ishingni, suvingni ham. O'tiraylik bugun bir. Adak. Didoringni ko'rayman. Girgittoning bo'layman. Maydon. Yarmini jinday bo'lsa ham to'ldirayman. O'tiraylik bugun bir. Hey. Paymona to'lgan yo'q-ku. Mast bo'lib bo'lganimiz yo'q-ku. Qiyomat bo'lgani yo'q-ku. O'tiraylik bugun bir. Ulfatlar, 92lar olg'a. Hammalaringni sevaman, o'rtoqlar. Yashang, yashang. Juda juda bor shart emas ekanda, o'tiramiz.